Hey, hammaga salom. Mana sizlar bilan Klaus Minecraft bugungi videomizda qahramonlar modini obzor qilamiz. Hani birinchi bo'lib kimdan boshlaymiz? Davay Deadpool. Voy. Mayli o'sha yerdan olarmiz. Opa. Pokpon. Gel. Endi nima qilasizda? Bu. Pistolet. Opa. Ay, nima qo'yganman? Nima bu? Opa. Ot. Opa, shuni qaranglar. Kim? Zo'r o'ldirar ekan lekin. Bak. Zada yana qilichi bor ekan, ketdik so'yib tashlaymiz. Ana. Bu. Maydala qo'yamiz ketdik. Hisobsa. So'yib tashlaymiz. Keyin doqsa yo'qolarkan bo'ldi. Deadpoolni ko'rdik. Keyingi qahramonimiz kim? U doktor Octavius. Mashina kiyib ko'ramiz. Opa. Qaranglar. Shundoq kelasizlarda rani bitta bosasizlar. Oy. Doktor Octavius tayyor. Bundoq qilib sakrash 2 marta bossanglar, undaqa qo'llat ko'rishinglar mumkin. Cho'chqani olamiz qo'limizga. Qaranglar. Uradigan ekan bu. Xatamidi qaysidan bo'lardi? Bo'ldi mana. Shunda olasizlarda tepaga olib chiqasizlarda. Shunda kelasizlarda bitta tashaverasizlar, o'ladi. Keyingisini bunda pichoq chiqadi. Shunda bitta qo'yasizlar. Mo'ljallab turib. Shunda qilib turasizlar. Shunda chiqarasizlar, bitta qo'yaverasizlar, o'ldiradi. Mana qorani bossanglar, unaqa nima ekan uradi bu. Bundoq qilib vashkubani qilsanglar sakraydi. Ketdik. Jeda kelasizlarda jin bosasizlar. Sen uradi. Chunki do'stlarda shunda yo'qmasa, shunaqani bosib olasizlarda tepaga olib chiqib otashaverasizlar, o'ladi. Bo'ldi, doktor Octaviusni ham ko'rdik. Endi kimlar bor? Supermanni kinosida chiqadi emash. Davay. Ko'ramizmi ham? Ko'ziga nima qilganman? Ko'zi. Nima? Jej. Mana ko'zdan lazer chiqarar ekan. Ancha pichog'i. Ana kim bor? Bundoq turib o'ni bosib, bunda yo'q ekan. Mahallalarda bo'lardi. Cho'chqaga kelasizlarda baxki plus deysizlarda juvani qutashingizlar, xuddi Supermandan lazer chiqaradi. Unaqa ursanglar bo'ladi. Mevzunotda Hulkni ham ko'rdik. Ikkitagina qobiliyati bor ekan. Keyingisi kim? Mana juda chiroyli ko'rinadi. Mashina kiyamiz. Opa, Flash bu. Flash yani serialda bor. Bu endi Flashlar. Opa, chiqamadimi? Yo'q, chiqamasa.
Opa qaranglar. Bundoq qilasizlar-da. Bu yechmas ekan. Vaqtni sekinlashtirib qo'yasizlar. Sakrashinglar xuddi uchishga o'xshaydi. Bitta shunaqa sekinlashtirib qo'yib, hayvonni urib ketsanglar, o'rtog'inglar bilan o'ynasanglar, shuni sekinlashtirib qo'yib, fleshga aylab olib, tez o'tib ketsanglar bo'ladi. Ko'rasizlar, qancha uzoqdan sakradik. Shunday ko'rasizlar, bitta sakrashib bosasizlar. Ketdi. Qaranglar, qancha joyga tushib ketdi. Xuddi uchib ketgandek bo'ladi. Opa. Qaranglar, o'tib ketdinglar. Bo'ldi. Uchishni bosib qo'yibman shekilli. Bo'ldi. Yerga tushgandan keyin bitta bosasizlar, qaranglar, qayerga ketdi, kelib qoldinglar. Yana bitta bosasizlar. Ashu uzoqqa sakrab ketasizlar. Yana bitta bosasizlar. Suv bu tarafga ketdi. What the hell? Bitta bosasizlar, keyin yana uchib ketasizlar. Qaranglar, hayvonni. Shunday ko'rsam, shunday urasizlar, qochib ketaverasizlar. Qaranglar. Bu bosinglar. Bilmaydi qanaqa bo'lib qolganini. Qanaqa bo'lib qolganini o'zi bilmay qoladi. Qaranglar, ketasizlar. Qolib changinglarda qolib ketadi, mana qaranglar. Ketasizlar, bitta urasizlar. Qolib ketadi. O'lgunicha sizlar yerga tushgunicha sizlar uzoq ketib qolgan bo'lasiz. Bitta urasizlar, ketasizlar. Sakraysizlar, bitta urasizlar. Keyin bitta urasizlar, vaqtni o'zini holiga ketasizlar. Suvsidan ekan. Qarang, shunaqa flesh. Keyingi qahramonga o'tamiz. Keyingi qahramon. Hozir sizlarga bitta zo'r narsa ko'rsataman. Hozir kiyib olaylik-da buni. Qaranglar. Opa. Zo'rmi? Onu bossanglar, shlemni yechadi. Jini bossanglar. Mana. Hozir ko'rsataman. Qo'yda haka. Yoqmasa o'lib ketasiz. Zo'r, qaranglar, mol. Mana mol yoqmabdi sizlarga. Bitta bosasizlar, qo'shasizlar. O'zim holimga qaytib boribman. Bu mana qobig'i mana qaranglar. Xana bosasizlar-da, bundoq qilsanglar, bu yana bir marta bosib qilsanglar, qilichga aylanadi. Bunaqa narsalarda shlem yechadi bunda. Qaranglar, men Steven deb ana chiqib kelaverasizlar. O'rtoqlarga. Bu ham tugadi, to'xtanglar, keyin uchish qobiliyati bor. Uchasizlar. Negadir tez uchmayapti. Cho'rasizlar shunaqa qilib, bundoq qilib. Tez uchtira olmayaptim negadir. Bunaqa qilib berasizlar keyin. Bo'ldi. Keyingi qahramon kim? Men Spider-Manni ko'rsataman keyin. Mana qahramonim zo'r. Mana olaylik, keyin mashina ko'rsataman. Spider-Manni o'zingizlar ko'rib olasizlar. Spider-Man qobiliyatlari uchun anaqalar kerak bo'ladi. Nima deydi?
binolar bo'lsam mana bo'ladi-yu. Bo'ldi. Sizlar endi kimdirsizlar? Ana. Buni qobiliyati yo'q ekan. Qobiliyati yo'qmi buni? Shunchaki nima bu? Hech qanday kuch qo'shib bermaydimi? Bo'pti. Voy, nodir bo'ldi. Bu yoqmadi, qanaqadir g'alati qahramon ekan. Необычныйligiga ko'rdim. Lekin g'irta g'alati ekan. Bu peshonasidan qilib narsa chiqaradi, bo'ldi. Endi sizlar ko'rinmas bo'lib bu joyga kirib ketaverasizlar. Faqat vaqti bor. Shu vaqt ichida chiqa olmasanglar, joninglar ketib, qilib bo'lib qolasizlar. Men g'orga kirib olaman. Qochib ketdik. Yana bitta xona bosib ketdik. Bo'ldi. Sizlar tepadasizlar, yana bitta xona bosasizlar, bo'ldi. Yana bitta narsa qaraydi. Nadir skin g'alati bo'lib qolibdi. Qarang, shuni tepaga chiqdinglarmi? Shuni bitta bosasizlar, qaranglar. Tushi anaqada Tony Starkda vashi zo'r tushadi. Yani o'tirishni bosish kerak tushayotganda. Menimcha shunaqa edi. O'xshamadi. Bo'pti-da. Keyin bitta boshqa qobiliyat yo'qmi? Bu o'sha kirib ketasizlar yer ichiga. Buni o'chirib qo'yamiz. Boshqa qobiliyat yo'q ekan, bo'ldi. Qobiliyat yoqadi menga. Keyin uchish qobiliyati bor, bo'ldi. Keyingisi mayli bitta o'rgimchak odam ko'rsatib o'taylik. Mana mashinasini ko'rsatdim. Yo'q, keyin Shazam. Shazam bor, Shazam. Shazamni ham ko'rsaman, vashi zo'r. Shazamga kim Shazam yoqadigan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Jeda almashtirasizlar. Unaqa o'zinglar almashtirib olaverasizlar. Mana qaranglar. Shuna bo'lsa, yo'qtilmadi. Mana. Po'x tashlaysizlar. Keyingisi xodimlar qilib o'zingizlarga yaqinlashib olaverasizlar. Mana shuna bosasizlar, qanchani o'chirib qo'yinglar. Keyingisi o'sha keyin bitta zo'r bor. Shunda pastdan yiqilayotgan bo'lsanglar, qaranglar. Yiqilayotgan bo'lsanglar, shunda rani bosasizlar, uchib ketasizlar. Gana bossanglar nimadir bo'ladi. Bu mana qaranglar. Shunda bosasizlar-da. Keyin bunga binolar kerak edi uchish uchun. Balandroq joylar. Men bundoq qilsanglar qo'yaveradi. Qilib uchib ketasizlar, ko'rdinglarmi? Zo'r joy. Opa. Keyin yana bitta zo'r qobiliyati bor buni. Bundoq qilib qo'yaverasizlar-da. Bitta bosasiz. Opa. Qilib uchib yuraverasizlar. Ko'rishinglar mumkin. Keyin shuni tepanglarga otasizlar-da, qaranglar. Shuni tepanglar bor. Bitta qanaqa? Mana. Qanaqa edi? Mana qaranglar. Ana, qaranglar. Ko'rishinglar mumkin, bizning boshimiz, oyog'imiz osmondan edi. Opa. Bu ham vaqtni sekinlashtira oladi. Короче, nimadir qilib. Opa. Voy, o'xshamayapti negadir.
Qanaqa qilibdir? Osilib olsanglar bo'lardi-da. Nima qarang. Opa qilib bitta sakrasanglarmi? To'xtamni bundoq qilib turib boshdan o'taylik-da. Opa, to'xtanglar. Bundoq pastga tushaylik. Negadir o'xshamayapti-da. Opa qilib bitdim. Ana, qaranglar. Opa. Ana, ko'rdinglarmi? Mana, bunaqa osilib olsanglar bo'ladi. Qaranglar. Bunda shuni osilib oladi, keyin qoladi-yu. Shunaqa osilib olsanglar bo'ladi. Keyin bitta gumunda o'tirishib olsanglar, yana aniq bo'ladi. Keyin yana bitta qobiliyati bor edi, hozir ko'rsataman. Shundoq qilib, bundoq qilmay, ana. Nima bo'lib qoldi? Nimadir bo'lib qoldi. Yopishib oldik. Kirib ketibmiz. Hozir men daraxtda ko'rsataman. Voy, buncha balandga sakraydi. Qaranglar, shunga kelasizlar-da. Bitta sakrab, mana ketdi. Bo'ldi, bunaqa tepaga yopishib oladi tepaga. Mana bizni oyog'imiz osmondan bo'lib yuraverasizlar. Mana shunaqa qilib, keyin tepaga yashirin oladi, ko'ryapsizlar. Mana shunaqa qilib yurib ketaverasizlar-da. Keyin bundoq qilsanglar yana tushib ketasizlar. Urg'uncha odam shunaqa edi. Endi Shazamga o'tamiz endi. Shazam deysizlar-da. Qaranglar. Bo'ldi, hozir. Shundoq qilib turasizlar-da, bitta jeni bosasizlar. Buniyam tezligi bor. Keyin qo'ldan nima qildim? Takmaga o'tkazib qo'biliyat yo'qmi? Shazam deb aylanardi. Video yoqqanida like bosing. Bunday videomiz hammaga xayr. Sizlar bilan Klaus Minecraft bo'ldi.